Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, sizlarga bitta yangilik aytib o'tib ketmoqchiman. Endilikda videolarimga yana xotin personaj qaytishi mumkin. Bu uchun albatta sizlardan bitta iltimos qilib qolaman. Ya'ni Shoh Joha Uz, ya'ni asosiy kanalim bor. Asosiy kanalimni video ostida kollaboratsiya qilganman. O'sha kanalda 30 mingta obunachi qilsak, shunda xotin personaj qaytadi va xotin personajni ham, Johaning xotini degan kanali bor, bilsanglar. O'sha xotinni ham, o'sha kanalda ham 10 mingta obunachi qilishimiz kerak obunachilar. Nima deyapman, bilmadim, hayajonlanayotgandirman. Xullas, kanallarga obuna bo'lib qo'yaveringlar. Johaning yana adashib ketyapman. Короче, xotinimni qaytishini olganlar kommentariy yozib qoldiringlar, shartni bajaringlar, tamom.